Tezkor xabar Paxtakor klubi xohlagan ishini qilmoqda. Navbahor muxlislari uchun yaxshi va yomon xabar bor. Endi shu va boshqa transfer yangiliklari bilan dasturimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar ko'rib turgan kanalingiz Tezkor futbol kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, biz boshladik. Videoni ko'rishdan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Dasturimiz homiysi Linebet kompaniyasi. Kommentariyadagi silki orqali ro'yxatdan o'ting va promokod joyiga Tezkor futbol so'zini kiriting. Birinchi marta pul to'ldirganingizda 3 million so'm bonusga ega bo'ling. Undan tashqari Osiyo va Yevropa futbollarini jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Eng yaxshi koeffitsientlar Linebetda. Linebetga o'tish manzili kommentariyaga biriktirilgan. Bilasiz, ertaga soat 19:00 da Nasafning Osiyo Chempionlar Ligasi nimchorak final bosqichi doirasida Birlashgan Arab Amirliklarining Alayn jamoasiga qarshi o'yin start oladi. Sportu saytiga ma'lum bo'lishicha, mazkur to'qnashuvda gol liniya texnologiyasi ishlatilinadi. Hozirda Qarshi shahriga texnikalar yetib kelgan. Ma'lumot o'rnida gol liniya texnologiyasi golni aniqlashda hakamlarga yordam berib keladi. Agar to'p chiziqni kesib o'tsa, referining qo'lidagi soatga maxsus signal yetib boradi va shu orqali muammoli vaziyatlarni texnologiya yordamida hal qiladi. Eslatib o'tamiz, Nasaf ertangi bahsda qizil rangli liboslarda, Alayn esa oq rangli liboslardan foydalanadi. Kamoliddin Tojiyevni oldidagi futbolchi Paxtakorni sobiq sardori Ilhom Suyunovning o'g'li Islom Anvarov yangi mavsumni kashfiyoti bo'ladi deyilmoqda xabarda. Navbahor muxlislari uchun yaxshi va yomon xabar bor. Osiyo Chempionlar Ligasi doirasida Jiddaning Al-Ittihod klubi Namanganda Navbahor bilan bellashadi. Jiddaliklarning kechagi mashg'ulotlardan so'ng Karim Benzema hali maydonga qaytishga tayyor emas degan xulosaga kelindi. Shu sababli Al-Ittihod quyidagi tarkib bilan Navbahorga qarshi o'yinga yo'l olgan. Tezkor xabar Paxtakor klubi xohlagan ishini qilmoqda. O'tgan mavsumni Olimpik safida o'tkazgan Timur Mamasidiqov va Abdurauf Bo'riyev yangi mavsumni yana olimpiyadachilar safida o'tkazadi. Bu haqida jamoa bosh murabbiyi Timur Kapadze Sport.uz saytiga bergan intervyusida gapirib o'tdi. Saytimizga ma'lum bo'lishicha, ikki futbolchi ijara asosida yangi mavsumni Olimpik safida boshlaydi. Oldinroq Mamasidiqov, Lokomotiv Bo'riyev esa Paxtakor safida to'p tepish haqida ma'lumot berilgandi. Esingizda bo'lsa, ushbu futbolchilarni Samuel Babayan va Navbahor klubi sotib olmoqchi bo'lganida, Olimpik futbolchilari hech kimga sotilmaydi degan xabarlar tarqalgan edi. Oradan biroz vaqt o'tib, Paxtakor ushbu futbolchilarni sotib olgani haqida ma'lumotlar chiqqandi. Endi esa transfer oynasi yopilganda futbolchilarni qaytarib bermoqda. Xo'sh, qadrli muxlis, bu vaziyatda sizning fikringiz qanday? Fikrlaringizni kommentariyaga yozishni unutmang. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimiz shulardan iborat edi. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.